Hayotda ko'zlangan maqsadga erishishda to'g'ri tanlangan yo'l muhim ahamiyatga ega. Qolaversa bu tanlovda aniqlik, haqiqat va harakat ham bo'lishi lozim. Ana shu tushunchalarga amal qilmaslik xatoga yo'l qo'yilishiga sabab bo'ladi. Doimo o'z ustimizda izlanishimiz, intilishimiz bizni yangi marralarni zabt etishimizga yordam beradi. Bugun sud tizimidagi islohotlarni ham ana shu jarayonga bog'lashimiz mumkin. Yangi O'zbekistonni barpo etish, demokratik jamiyatni shakllantirish yo'lidagi qadam sud huquq tizimidagi bugungi islohotlar bilan ham bevosita bog'liq. Bu jarayonlarga bugun batafsil to'xtalamiz. Prezidentimiz tomonidan sudyalar oldiga qo'yilgan adolatli talab o'z-o'zidan har tomonlama yetuk, halol, kasbiga sadoqatli sudyalar korpusini shakllantirishni taqozo etadi. Ishni shaffof ko'rilishi, adolatli hukm chiqarilishi bevosita sudyaga bog'liq. Agarda bu jarayonda e'tiborsizlikka yo'l qo'yilsa, bir yoki bir nechta inson taqdirini ham ma'lum ma'noda o'zgartiradi. Xodimlarning dunyoqarashini o'zgartirish, qonun ustuvorligi, xalq manfaati yo'lida xizmat qilishni ta'minlovchi zalvorli o'zgarishlar hayotga tatbiq etilmoqda. Bu borada bugun Xorazm viloyat va Urganch tumanlar aro ma'muriy sudlari tomonidan amalga oshirilgan ishlar tahliliga to'xtalamiz. Bugun sudyalar oldiga qo'yilgan mas'uliyatli vazifalar bu har bir ishni ko'rib chiqishda adolona yondashish, yakuniy qaror bo'lsin, hukm bo'lsin qabul qilishda ishda xatoga yo'l qo'ymaslikda. Sudyalarning malakasini oshirish, tajribasini boyitish uchun ishni har bir yakunida adolatli qaror qabul qilish uchun zimmangizga mas'uliyatli vazifalar ham yuklatilgan. Aynan mana shu sohada yaratilayotgan imkoniyatlar, imtiyozlar bugun sizga qanchalik kuch beryapti? Hozirgi kunda prezidentimiz tomonidan sudyalarga nisbatan alohida e'tibor berilib, bu bo'yicha bir nechta farmon qarorlar qabul qilingan. Hozirgi kunda bir sud bir instansiya bosqichida ishlarni ko'rish amalga oshirilmoqda. 2020 yil 24-iyuldan beri farmoniga asosan prezidentimiz tomonidan tumanlararo hozirgi kunda biz faoliyat yuritayotgan ma'muriy sudlar oldinlari 2021 yilgacha har bir tumanda bo'lgan, hozirgi kunda faqat viloyat markazlarida tumanlararo ma'muriy sudi, uni ichida viloyat sudi, hozirgi kunda biz faoliyat yuritayotgan binomiz viloyat hamda tumanlararo ma'muriy sudining binosi bir binoda joylashgan bo'lib, hozirgi kunda qaror qabul qilish jarayonida bizdan tajribaliroq, ko'pdan beri ishlab kelayotgan ustoz sudyalardan maslahat olib, ishni yakunida adolatli qaror qabul qilishda yordam bo'lib kelmoqda deb hisoblayman. Sud ishini, ayniqsa o'sha ma'muriy sud ishini agar kuzatadigan bo'lsak, tumanlararo faoliyatini yo'lga qo'yilishi bu fuqarolarga, olis hududda yashovchi aholiga qanchalik qulaylik yaratdi? Ma'muriy sud alohida 2017 yilda yangi tashkil qilingan prezidentimiz tashabbusi bilan fuqarolarga qiyinchilik tug'dirmaydi, sababi hozirgi kunda zamonaviy axborot texnologiyalaridan foydalanib holda fuqarolar yozma yoki uzoqdan turib ham o'sha elektron tartibda ham ariza bilan murojaat qilish huquqlari bor. Hozirgi kunda imkoniyatimiz bor. Qolaversa Xorazm viloyatini deyarli hamma tumanida VQS rejim orqali joyini o'zidan sudda qatnashish huquqlari, imkoniyatlari yaratilgan. Hozirgi kunda aksariyat murojaatlarning ko'pchiligi shu tuman, shahar, viloyat hokimliklarini yer ajratish vakolati, hozirgi kunda farmon, tegishli qonunlar bilan olinganlik sababli, vakolat yo'qligi sababli fuqarolar hozirgi kunda o'sha oldinlari chiqargan yer ajratish qarorlari bo'yicha yer ajratilgan, lekin hozirgi kungacha egalik huquqi belgilatib davlat ro'yxatidan o'tmaganligi sababli shu toifada ishda hozirgi kunda ma'muriy sudlar tomonidan sal ko'proq ko'rilmoqda qog'ozlarga nisbatan. O'zbekiston sud tizimidagi islohotlar jarayonida xalqaro hamkorlikka e'tibor qaratilayotgani, eng ilg'or tajribalarni joriy etayotgani muvaffaqiyatlar omili bo'lmoqda. Eng muhimi, sud huquq tizimida amalga oshirilayotgan ishlar bugun izchil davom ettirilmoqda. Ma'muriy sudlar fuqarolar hamda yuridik shaxslarni buzilgan yoki nizolashayotgan huquqlar, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish to'g'risida ma'muriy va boshqa ommaviy huquqiy munosabatlardan kelib chiqadigan ishlar, shuningdek davlat organlarini, fuqarolarni o'zini-o'zi boshqarish organlari hamda ularni mansabdor shaxslarni xatti-harakatlari qarorlari ustidan berilgan shikoyat va arizalar bo'yicha ma'muriy nizolarni ko'rib chiqadi. Misol tariqasida aytadigan bo'lsak, Xorazm viloyat Urganch tumanlararo ma'muriy sud tomonidan joriy yilni 9 oy davomida yer uchastkalari bilan bog'liq mahalliy davlat hokimiyati organlarining qarorlari bo'yicha jami 354 ta ish ko'rib chiqilgan bo'lib, shundan 143 tasi hokim qarori, sudni hal qiluvchi qarorlariga binoan haqiqiy emas deb topilgan. Aksariyat hokim qarorlarini haqiqiy emas deb topilishiga asosiy sabablardan biri
O'zbekiston Respublikasi ma'muriy tartib-taomillari to'g'risidagi qonunning yer kodeksi hamda amalda bo'lgan boshqa qonun hujjatlari talablari buzilganligi asos bo'lib hisoblanadi. Shu munosabat bilan ushbu qonun buzilish holatlarini oldini olish maqsadida prezidentimiz tomonidan bir qator farmon qarorlari qabul qilindi. Jumladan prezidentimizning 2022 yil 24 avgustdagi 198 sonli farmoniga muvofiq 2022 yil 1 sentabrdan boshlab yer uchastkalariga bo'lgan huquqlarni vujudga kelish uchun asos bo'lgan hujjatlarni, shu jumladan Vazirlar Mahkamasi, mahalliy davlat hokimiyati organlarining hujjatlarini, ularni o'zi yoki yuqori turuvchi organ va mansabdor shaxslar tomonidan xususan prokurorning protesti asosida bekor qilish yo'li bilan yer uchastkalariga bo'lgan huquqlarni tugatish bekor qilindi. Shuningdek, yer uchastkasidan ixtiyoriy voz kechilganda unga bo'lgan huquqning bekor qilinishi Vazirlar Mahkamasi, mahalliy davlat hokimiyati organlari qarori bilan rasmiylashtirish ham bekor qilindi. Bunda yer uchastkasidan ixtiyoriy voz kechilish to'g'risidagi notarial tasdiqlangan ariza ushbu yer uchastkasiga bo'lgan huquqni bekor qilish uchun asos bo'lib hisoblanishi belgilandi. Sohadagi dolzarb masalalardan biri fuqarolarning sud-masud ovora bo'lib yurishlarining oldini olishga qaratilgan. Ishlar tahliliga yanada aniqlik kiritsak, shu yilning o'tgan 9 oyi davomida Xorazm viloyat va Urganch tumanlararo ma'muriy sudlari tomonidan adol sudlovni amalga oshirish, fuqarolarning huquq va erkinliklarini himoya qilish borasida muayyan ishlar bajarildi. Shu davrda ommaviy huquqiy munosabatlardan kelib chiqadigan jami 842 ta ma'muriy ishlar ko'rib tamomlangan. Bu turdagi ma'muriy ishlar soni o'tgan yilning shu davriga nisbatan 369 taga kamaygan. Ma'muriy sudlar bugun qanchalik xalqning ishonchini qozongan adil sud bo'la olyapti? Bor kuchimizni sarflab kelyapmiz. Hozirgi kunda mana sudyalarlik kengashi tomonidan ham sudyalarni salohiyatlarini o'rganib tayinlash jarayonida iloji boricha shu tajribali, o'zini kasbini sevadigan sudyalar lavozimlar tayinlab turibdi. Biz Xorazm viloyat ma'muriy sudi, tumanlararo ma'muriy sudi jamoasi shu xodimlarigacha o'zimizga berkitilgan, o'zimizga yuklatilgan vazifani shu qasamiyat qabul qilganimizdagidek, ya'ni prezidentimiz e'tirofi bilan aytganda sudyaning ongida adolat, tilida haqiqat, dilida poklik bo'lish kerak deb aytgan e'tirofini asosan ish olib boratimiz, yurtdoshlarimizni buzilgan yoki nazorlashayotgan huquqlarini sud yo'li bilan himoya qilishga bor kuchimizni, g'ayratimizni sarflaymiz. Fuqarolar bo'lsin yoki tadbirkorlik subyektlari vakillari bo'lsa, ularning murojaatlarini qanoatlantirishda, deylik, ularning o'sha arizalarini ko'rib chiqishda ko'proq ish qaysi masalalarga borib taqalyapti? Haftaning har ish kuni bir sudyamiz berkitilgan, fuqarolar sarson bo'lib, og'ir bo'lib kutib qolmasliklari aldan olish maqsadida dushanbadan juma kunigacha raislarimizdan hozirgi sudyalargacha hammasi shaxsan qabul qilish imkoniyatlari bor. Unda sudga taalluqli masalalar, boshqa masalalar bo'lsa ham iloji boricha shu kelgan fuqarolarga to'g'ri yo'nalish berib, norozi qilmaslik maqsad, sarson qilmaslik maqsadida tegishli bo'ladigan bo'lsa, aytaylik, prokuraturaga taalluqli yoki jinoyat sudiga taalluqli bo'lishi mumkin yoki fuqarolar shunday holatlarda shu har bir sudya o'zini bilimidan, salohiyatidan kelib, murojaatini yo'nalishi bo'yicha fuqarolarni kutmasligiga to'g'ri yordam, huquqiy yordam berishga harakat qilib kelyapmiz. Bundan tashqari bizda alohida reja asosida har bir tuman sudyalari berkitilgan, ya'ni viloyat hamda tumanlararo sudining sudyalarini hududiylik jihatdan uzoqroq yoki yaqinroq tuproqqaloqdan to Gurlan, Xiva tumanlarigacha alohida sudyalarga berkitilgan. Ularni o'zi ham alohida ish rejada oyiga kamida 2 marotaba joyiga uzoq-uzoq hududlarga chiqib, o'sha yerdan ommaviy fuqarolarni qabul qilib, joyida shu fuqarolarga yordam berishimiz ham yo'lga qo'yilgan, raisimiz tomonidan tasdiqlangan rejaga asosan. Hozirgi kunda tumanlararo ma'muriy sudi tomonidan 22 yil 1 yanvardan hozirgi kungacha 700 dan ortiq, ya'ni 800 ga yaqin ommaviy huquqiy munosabatlardan kelib chiqqan ishlar ko'rib chiqilgan mazmuni. Shundan hozirgi kunda qonuniy shu haqiqatda arizasidan keltirgan vajlari bilan o'z isbotini topgan faiz hisobini hisoblaydigan bo'lsak, 30-40% atrofidagi arizachilarni huquqlari sud yo'li bilan himoya qilinib tiklangan. Adolat va qonun ustuvorligini ta'minlash jamiyat rivoji uning taraqqiy topishida asosiy o'rin tutadi. Bu borada sud tizimi faoliyatini tubdan isloh qilish, adil sudlovni ta'minlash, inson huquq va erkinligini sudlar tomonidan samarali himoya qilinishi ham bu boradagi ishlarda muhim o'rin tutadi. Sud zalida sudya tomonidan o'qilgan hukm yoki qabul qilingan qaror albatta har ikki tomon uchun ham birdek manfaatli, yana ham aniqroq aytganda adolatli bo'lishi kerak.
Ana shundagina bahsli masalalarga, muammolarga ham yechim topiladi. Bugun sud tizimida amalga oshirilayotgan o'zgarishlar, islohotlar ham ana shu maqsadga qaratilgan. Bu borada amalga oshirilayotgan ishlarga esa kichik misollar orqali bugun to'xtalishga harakat qildik.